Assalomu alaykum, hurmatli fermerlar, dehqonlar. Hop, chesnok ishqibozlari, chesnok ekish bilan shug'ullanadigan dehqonlarimiz hozir bir muhim ma'lumotni aytib o'tib ketmoqchimiz. Bundan 26 kun avval YouTube ijtimoiy tarmog'imizga va bu dehqon kanalimizga video qo'ygandik. Sarimsoy ekin maydonlarida bakterial kasallik haqida ma'lumot berib o'tib ketgandik. Yana shu haqida ma'lumot berib o'tib ketamiz. Buni muhim deb bildik, shuning uchun ma'lumot berib o'tib ketamiz. Xo'p, eng avvalo sarimsoy ekinlarimizni o'sha bakterial kasallik tushgan sarimsoy ekinlarimizni ko'rsatamiz. Ko'chatlar qanday holatga kelib qolgan, qanday zararlanib qolgan. Shu bilan birgalikda chirish arafasida bo'lib turgan sarimsoy ekinlarimiz bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Shu orqali ma'lumotlarni berib o'tib ketaman. Xo'p, eng avvalo mana kelib ko'rsatasiz. Sarimsoy ekinlarimiz mana siyoh rang tusga kirib, barglari quryapti. Endi bu dorini ta'siri, biz bunga Malham Gold preparatini sepganligimiz uchun mana shu joylarda dorini ta'siri. Endi eng yomon holatlar ko'zga tashlanyapti. Eng yomon holatlar hozir bunaqa bo'yi o'smasdan to'xtab qolayotgan holatlar bor. To'xtab qolayotgan. Ana sog'lomi bilan kasallik tushganning orasida farq bor. Kasallik tushganda so'limqirashlar bor. Undan tashqari yotib qolishlar bor. Shularga alohida e'tibor beriladi. Mana shu e'tibor bersangiz, mana bu sarimsoq piyoz o'zini tanasini ko'tara olmasdan mana yotishni boshlayapti, sekin astalik bilan barglar qurishni boshlayapti. Shu bilan birgalikda mana shu bo'g'iz qismi yumshab qoladi. Bu mana shu joyda bakteriya zararlab chiritayotganligini bildiradi. Xo'p, eng avvalo shu ma'lumotlarni berish biz to'g'ri deb bildik. Bunga ehtiyot bo'lasizlar. Bu kasallik o'rtacha sutkali harorat 2-3 graduslarda rivojlanishni boshlaydi. Ekinlarga sarimsoq ekin maydonlarida sarimsoq ko'chatlariga zarar berishni boshlaydi. Shu bilan birgalikda shu 34-35 gradus o'rtacha sutkali harorat bo'lganda ham shu oralig'larda zarar berishni boshlaydi. Aytaylik, bu kasallik optimal rivojlanishi o'sha o'rtacha 25-28 larga, 15 larga, o'rtacha sutkali harorat 15 gradus bilan 25-28 gradus oraliqlariga to'g'ri keladi. Shunga ehtiyot bo'lib qo'yasizlar. Bu nima uchun gapirilyapti? Buni ko'pchilik zamburug'li kasallik deb o'ylashyapti. Aslida zamburug'li kasallik emas, bakterial kasallik. Bakterial kasallikka to'g'ri diagnoz qo'yish eng muhimi. Bu nimaga eng muhim, to'g'ri diagnoz qo'yish nimaga muhim? Nima sababdan muhim? Bu to'g'ri dorilarni, preparatlarni to'g'ri tanlov qilish uchun muhim. Eng avvalo bunga o'sha Malham Gold tarkibida kazugamitsin ta'sir qiluvchi moddali dorisi bor bo'lgan shu Malham Gold, shu bilan birgalikda mis preparatlarni avval sepib turib, 3 kun, 4 kun o'tgandan keyin pseudobakteriya preparatini sepish tavsiya etiladi. Shunda kasallikka ma'lum bir muddat to'xtatib ushlab turish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Agar zamburug'ga qarshi fungitsidlar sepamiz, bakteriotsidlar bor, fungitsidlar bor. Fungitsidlar bu zamburug'lik kasalliklarga qarshi ishlaydi. Shuning uchun zamburug'lik kasalliklarni to'xtatib turib davolaydi. Bakteriotsid preparatlar bo'ladigan bo'lsa, bu bakteriyalarga qarshi ishlaydi va bakterial kasalliklarni to'xtatadi, yo'q bo'lmasa davolaydi. Shuning uchun o'sha biz zashtani integratsiya qildik, uyg'unlashtirdik. Zashtani integratsiya qilganimizda birinchi eng avvalo hozir kasallik tushib ketgan ekin maydoniga, shuning uchun bakteriotsid preparatlardan, kimyoviy preparatlardan o'sha Malham Gold preparati yo'q bo'lmasa o'sha tarkibida kazugamitsin bor, ta'sir qiluvchi moddasi kazugamitsin bor dorilarni tanlab turib birinchi avval sepiladi. Shundan so'ng bir 3-4 kun, 5 kun oralig'ida o'tkazib turib pseudobakteriya preparatini sepiladi. Bu biologik preparat. Bu preparat narigi patogen, o'simliklarga zarar keltiradigan patogen bakteriyani o'ldirib tozalaydi. O'sha pseudobakteriyadagi mikroorganizmlar, pseudomonas mikroorganizmi bu antigenist hisoblanadi. Fitopatogenlarga qarshi bo'lganligi uchun ham sizlarga to'g'ri tavsiyalarni berib o'tib ketish niyatimiz bor edi. Mana shu aytib o'tib ketyapmiz. Sarimsoq ekin maydoninglarni qarab qo'yinglar, aylanib qo'yinglar, o'rganib chiqinglar holatlarni. Mana shu kasalliklar qay darajada tarqalib ketyapti, uni qanday bilish mumkin
deb aytadigan bo'lsanglar, bundan avvalgi o'sha 26 kun avval Bobo dehqon kanalida sarimsoq ekinlarini o'sha bakterial kasalliklar haqida to'liq ma'lumot berganmiz. Ana shuni ham ko'rib o'tishingizni tavsiya qilamiz. Shu bilan birgalikda mana shu barglariga e'tibor berasizlar, siyoh rang tusga kirishni boshlaydi va shu bilan birgalikda mana shunday yotib qoladi va undan tashqari o'sishdan to'xtab qoladi. Sog'lomiga nisbatan kasallanganlar o'sishdan to'xtab qolib, mana shu yotib qolib chirib ketadi. Mana shu bo'g'iz qismlari yumshab qoladi. Mana shu eng kasallikka to'g'ri tashxis qo'yish uchun, diagnoz qo'yish uchun muhim simptomlari bo'lib hisoblanadi. Bizani kuzatishda davom etinglar. Tez orada yana ham preparatlarni sepib, qo'llab turib kasallikni to'xtatishimizni ko'rsatmoqchimiz. Shu bilan birgalikda o'sha biopreparatlarni imkoniyatlarini ko'rsatib o'tib ketmoqchimiz. Xo'p, shu bilan birgalikda yana o'sha kasalliklarni oldini olish uchun, undan tashqari kasalliklarga immunitet hosil qilish uchun yaxshi bir stimulyatorlardan sepishingizni tavsiya qilamiz. Mana shu stimulyatorlar kasalliklar o'simliklar immunitetini ko'tarib turib, kasalliklarga chidamliligini oshirib beradi. Mana shu bizani bugungi bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Agar bizani obuna bo'lmasdan kuzatayotgan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Agar beradigan ma'lumotlarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, bitta layklarni ayamaysizlar. Xudo xolisa, kerakli, manfaatli ma'lumotlarni tez orada o'zimizni o'sha Bobo dehqon kanalimizda sizlarga yetkazib boramiz o'rtoqlar. Sog' bo'lasizlar.